ID karta. Mana ham yaqinda oldim. Borib oldimu, u alamli xotiralar yodimga tushdi. Davlat xizmatlaridan onlayn ravishda ham foydalanib turasizmi, masalan, telefonni o'zida? Raqamli hukumat bilan elektron hukumatning farqi bor dedingiz. Bosh ekspertlar ham yuzlanaman. Farqi nimadan iborat? O'shanda uyimdagilar bilan gaplashdim, qanaqa dokument qilsam bo'ladi? Sen borasan, kutasan, uyimdagilar bilishmaydi-ku. U sizdan faqat bir dona hujjat so'rayapti. Haydovchilik guvohnomangiz yoki ID kartangiz. O'shuna yozib olsa bo'ladi-ku, Bobur aka oldiga o'tib, raqamga qarab kiritsa bo'ladi yoki rasman kelib chiqib turadi-ku. Sizligingizni bilish kerak edi. Va shu kompaniyalar keyin hukumatlarga yoki katta kompaniyalarga mana mana shu ma'lumotni sotishadi. Tanishmi odammi, ish qilib? Yo'q, tanimayman. Taqdirdir. Kechimda qo'rquv paydo bo'ldi. Kelajagimga buni ta'siri bormi? Hozir savol juda ham dolzarb. Sen doim kuzatuvdasan. Bugun shularning hammasini gaplashamiz. Va biz gapirmasak bo'lmaydi, boshladik. Manisa, pasportingizni qachon olgansiz? 2021-yilda ID kart olganman. ID karta. Mana ham yaqinda oldim. Borib oldimu, u alamli xotiralar yodimga tushdi. Eski pasportdagi suratmi? Rasmmi? Yo, foto emas, fotodan emas. Yo, men 14-yil pasport olganimda, o'zimdan yashil pasport. Voy, shuni bir o'ylab yugurganman-da. Ertalab borardi navbat olgani, omadim kelib qolsa, navbat menga kelardi, ishim bitardi. Bo'lmasam, ertasi kuni yangi kun, yangi jang qilib yana navbatga turardim. Bu safar rasmiy qancha ishim bitdi? Qanchada? 20 minutda. Lekin kunaga kelib pasport olib ketdim. Lekin azam ko'pchilikchi mana shu imkoniyatlardan to'liq foydalana olmayapti. To'g'ri, endi ko'pchilik onlaynlashib ketdi, raqamlashib ketdi. Bu yaxshi. Kimdir foydalana olmayapti, kimdir foydalanmayapti, xabari yo'q bo'lishi mumkin. Bugun shularning hammasini gaplashamiz. Va biz gapirmasak bo'lmaydi, boshladik. Let's go. Assalomu alaykum. Soat 20:00 va Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi va bugungi mavzuyimiz raqamlashtirish yoki mana qog'ozbozlik davri o'tdimi deilmoqda. Yaxshi savol qo'yilgan. Rostdan ham oxirgi 15 yilda, 10 yilda internet o'zi jadal yaxshi rivojlanib bordi. Biz uchun bu xalqimiz uchun yangilik edi. Endi hozir anchagina normal holatga aylanib bormoqda. Deyarli hamma ijtimoiy tarmoqlardan foydalanmoqda. Va bu narsa davlat sektorida ham, mana o'sha hukumat tomonidan ham qanaqadir o'zgarishlar bor, ko'p narsa raqamlashtirdi, onlaynlashdi, onlaynlashmoqda. Mana shu bo'yicha nimalar qilindi, hozir qanday ishlamoqda va xalq bundan foydalana olmoqdami? Shularning hammasini bugun gaplashamiz ekspertlarimiz studiyada. Undan avval o'zi raqamli hukumat nima? Shu haqida qisqagina izoh berib ketsangiz, iltimos. Hammamiz e'tiborli bo'lishimiz shart. Odamlarga qulaylik deb xavfsizlikni chegarasiga borib qolyapmizda. ECPni qanaqa qilib shu kompyuterda o'tirib hech qayerga bormasdan olish mumkinligini tushunib olishingiz mumkin. Bunaqa imkoniyat bo'lmasligi kerak. Bunaqa imkoniyat. Hammani aytib beringlar. Qaranglar, mana nima qilsanglar bo'ladi. Buni, mana shu ishlarni hammasini uydan turib qila olasizlar. Ya'ni xizmat turlarini nomlari kerak. Maylimi, men savol bersam, shaxsiy ma'lumot davom etamiz. Xo'p, elektron hukumat tushunchasi dunyoda rivojlanishi 2000-yillar boshiga borib taqaladi. Elektron hukumatning asosiy vazifasi xalq bilan hukumat o'rtasidagi bo'ladigan barcha muloqotni onlayn ko'rinishga o'tkazish, ya'ni bevosita to'g'ridan-to'g'ri uchrashib, hal bo'ladigan masalalarni onlaynga olish. Buning orqasidagi berishiladigan eng katta maqsadlardan biri bu korrupsiyani yo'qotish, o'g'rigarchilikni oldini olish hamda ortiqcha qog'ozbozlikni talab qilish amaliyotlarini bekor qilish. Bu elektron hukumat to'g'risidagi umumiy tushuncha. Tushunarli bo'ldi. Ana bu elektron hukumat bo'yicha, ya'ni asosiy vazifasi dedingiz, xalq bilan muloqotni osonlashtirish, qog'ozbozlikni oldini olish, shaffoflikni oshirish. Xo'p, raqamli hukumat bilan elektron hukumatning farqi bor dedingiz. Bosh ekspertlar ham yuzlanaman. Qisqa londa umumiy bir hisobda tushuntirib beringlar. Farqi nimadan iborat? Bormi fikrni? Bor. Marhamat, biz Sadul Abdullayev eshitamiz, Technoplof loyihasi asoschisini. Marhamat. Hamma narsani tushuntirib berasan-ku YouTube'da. Shuni tushuntirib ber. Aytilganidek, elektron hukumat bu shu muloqotni osonlashtiradigan instrument. Raqamli hukumat bu ularning ma'lumotlarini, ularga nima kerak, nima kerak emas, shu ma'lumotlarni yig'ib, mana shu ma'lumotlarni asosida yangi qaror chiqaradigan hukumat. Smart hukumat ekanda bu. Okay, rahmat. Bizning o'zi yurtdoshlarimiz orasida aynan elektron hukumat bo'yicha qanaqa tushunchalar bor? Bizda bu haqda so'rovnoma bor.
diqqatimizni monitorga qaratsak. Ko'ramiz. Davlat xizmatlaridan onlayn ravishda foydalanib turasizmi yoki yo'q? Ha. MyGov, status, soliqus, servisus, buxgalter bo'lib ishlayman. Doimiy har kuni foydalanamiz. Ha. Davlat xizmatlaridan onlayn ravishda ham foydalanib turasizmi masalan, telefonni o'zi? Yo'q, shoshaganimga uzr. Davlat xizmatlarida? Fikringiz qanaqa shu saytlarni ishlash bo'yicha? Rivojlanishyapti. Rivojlangan demayman, rivojlanishyapti. Hamma narsadan bir tiga onlayn yaxshi. Mana udobni. Qidirishga. Qoniqtiradi? Qoniqtiradi. Ancha qulay-a? Qulay. Da, yaxshi ishlaydi, tez ishlaydi. Xudo yosh ko'p oxirgi paytlar rivojlanyapti. Mumkinga talab javob beryapti. Menga endi ikkita savolimga javob berib bersangiz bo'ldi. Ha, davlat xizmatlaridan onlayn ravishda ham foydalanib turasizmi? Yo'q, men foydalanmayman. Men onlayn foydalanmayman. Yo'q, onlayn kam foydalanaman. Offlaynda bo'lmaydi baribir. Vaqt tezligi bo'lgan bilan chala tugaydi. U 100% nima emas, garantiya bermaydi. Bilmayman, onlayn foydalanaman. O'zlariga boraman davlat xizmatlariga. Nima uchun onlayndan foydalanmaysiz? Ancha qulay. Tushunmayman uncha. Ha. Mana hozir mygov.uz platformasi tilga olindi. Bizni xalq vakillaridan bir so'ramoqchiman. Mygov.uz platformasini ishlatasizlarmi? Men yaqinda yashash joyim haqida dokument qilishim kerak edi. Jon unaqa yaxshi tushunmasdim bu narsani va o'zi tug'ilib anaqa qilgan joyim Toshkent viloyatining chekkaroq edi. Toshkent viloyatida hamma narsa har xil joyda. Masalan, bankomat bu yoqda, psixodispanser u yoqda, katta Toshkent viloyati. O'shanda uyimdagilar bilan gaplashdim, qanaqa qilib dokument qilsam bo'ladi, desam, borasan, kutasan, uyimdagilar bilishmaydi-ku. Kimdi tanishim aytdi, shu MyGov'ga kir, saytga dedi. O'sha siz aytgandek haqiqatda bir 5-10 minutda hal bo'ldi. Rostdan hal bo'ldimi? Shunchaki dokument olishim kerak edi. Bor dokumentni anaqasini olishim kerak, nusxasini. Unga pul to'lab qilmadingizmi? Yo'q, yo'q. Endi ba'zi joylarda badal bor, davlat boji deyiladi, u narsalar bor lekin. Bor dokumentni olish oson, prosta o'zimiz ishlatishni bilmaymiz-da. Sizga qiyin bo'lmaganmi MyGov'dan foydalanish? Endi siz deb aytaman, sizlar gapiramiz. Ya'ni birinchi marta bo'lgani uchun ozgina titkiladim. Ну, keyingilarda oson bo'ldi-da. O'sha tushunmagandan keyin, bab tushunish qiyin bo'ladi. Mana bu user friendly degan tushuncha bor. Ha, ya'ni anaqasi osonmi foydalanilish, intuitiv tomonlama. Sal qiyinroq lekin, sal shunisi bor ozgina. Endi bular internetda yaxshi tushunganlari uchun bularga osonroq-da. Masalan, men shaxsan o'zim bu narsadan foydalana olmaganman. Yagona darchani o'ziga borganman, bitta spravka olish uchun zarilidi. Soat 4da spektaklim boshlanishi kerak bo'ldi. Men g'deta soat g'deta orientirini oldim, bordim. Bordim, raqamli anaqa oldim, kutib turdim, ancha kutib qoldim. Mani hozir aybim betdi. O'sha anu internetda o'sha MyGov anaqa saytini yaxshi tushunmaganman. Mani hozir ham anaqada ekrandagi odamlar ham aytishdiki, tushunmagan, ko'pchilik tushunmaydi bu narsani. Masalan, buni soddalashtirilgan, men dash kirib ham ko'rmaganman-da. Shunaqa uchdim. Spektaklimga kech qolishimga sal qoldi o'sha chunki. Chunki o'chiritim kelguncha ancha poylab qoldim men. Aslida MyGov maksimal tarzda soddalashtirilgan. Masalan, user friendly bo'yicha aynan MyGov o'zi yaxshi. 1-2 soat ketadi boshida, shu masalan sizda vaqt ketibdi-ku. Tushunib olish uchun birinchi marta vaqt ketadi, lekin keyin oson ishlatish mumkin. Lekin MyGov ishlatish uchun bu boshqa taraf bor. Mana MyGov oson. Lekin ECP'ni olish, ya'ni elektron kalitni olish, e-imzoni olish juda ham qiyin. Super qiyin narsa. Masalan, men o'zim uchun olganman, odam uchun ham yaqinda olib berishim kerak edi. Men internet savodxonligim bor odam, ya'ni interfeysda O'zbekiston internet savodxonligini o'rgatayotgan bloger. Ha, anaqa internetda kerakli narsani topa oladigan odam, topgani, o'rgangan odam e-imzoni olish uchun rosa qiynalganman. Instruksiyalar butni joylashtirilgan, o'ti joylashtirilgan, nima qilish aniq tiniq ko'rsatilmagan. Faqatgina har xil joylarni izlab ko'rsanglar, keyin ECP'ni qanaqa qilib shu kompyuterda o'tirib, hech qayerga bormasdan olish mumkinligini tushunib olishingiz mumkin. Ikkinchi yo'li bor, fleshkani olib, yagon darchaga borasiz. Lekin bu elektron hukumatning prinsiplariga qarshi. Yana bitta tomoni, ko'pchilik o'ylaydiki, mana shu MyGov xizmatlaridan foydalanish uchun aynan elektron raqamli imzo olish shart deb. Aslida shart emas. Pasport ma'lumotlarini kiritib ro'yxatdan o'tsa yetarli. Faqat ayrim turdagi murakkab davlat xizmatlarida elektron raqamli imzo bilan tasdiqlash talab etiladi. Shu yerda bir qo'shimcha qilaman. Mana shu imzo olish payti rosa qidirdik, qiyin bo'ldi, ola olmadik. Iloji bo'lmadi. Keyin xavfsizlik nuqtai nazaridan bilmadim, shu vaqtinchalik atidan atayin berilmayotgan ekan. Balki menga shunaqa tushuntirishdi, yuristimiz balki o'ylab topgandir, bilmadim.
Keyin men ham yagondarchiga bordim, lekin qonali joy bor, juda ham saranjon, hammasi nazorat qilingan, navbatlar zo'r ishlayapti, hamma o'zini ishini qotdi, kulib ishlayapti. Oldin qanaqa bo'lardi, ana xalq bilan ishlaydigan davlat xodimlari, ana yuzma-yuz ishlaydigan, juda xomraygan. 17-xonaga, 12-xonaga qatta o'tsa bilmaysan, 3-etajda-ku. Men bilishim kerak, deb birinchi marta kelgan odam. Mana shunaqa bo'lardi. Juda ham muloyim, yaxshi ana xizmat qilishda, hattoki mana flashka deganingga o'zi esimga tushdi-da. Mani flashkam yo'q ekan. Bo'ldi, men o'zim beraman, men dedi. Qancha to'lash kerak sizga? Sog'a. Blogerlarni tanib qoldimi, bilmadim endi. Boshqalagan, yaxshi muomala qilishgan. Endi bizda ekspertlarimiz orasida mana shu raqamli hukumat loyihalarini boshqarish markazi bo'lim boshliqlari de hammasi. Qaysidir kimdirni bo'limi aynan mana shu xalqni foydalanishini o'sha osonlashtirish, ko'nikmalarni paydo qilish bo'yicha ko'rdingiz qilinish kerak bo'lgan vazifalarni interfeys bo'yicha nima qilingan? Birinchi shuni gapiraylik. Keyin nimalar qilinish kerak? Uni ham aytib o'tasiz. Hozirgi kunda ta'kidlab o'tganlaringizdek, Magodan o'zi ko'pchilik fuqarolarimiz foydalanyapti. Sonlar bormi, necha odam foydalanish? Sonlar bor. Hozir foydalanuvchilar soni 9 millionga yaqin. 2023 yilda Magoz orqali 20 millionta ariza berilib, natijasi olingan. Wow. Bu bitta narsani qayd etadi. Hozirda davlat idorasiga ishi tushgan odamlar Mago bilan solishtirib ko'rib, o'zi qaysi bir afzalligini tushunib qolishgan. Endi bu videoda ko'rganimizdek, ayrim odamlar foydalanishni qaytadan, ayrimlar foydalanmasligini. Foydalanmasligini aytish mumkinki, ular hali bir davlat idorasiga borishga to'g'ri kelmagan. Masalan, yosh katta insonlarning farzandi balki hali bog'chaga bormagandir yoki bog'cha yoshdan o'tgan. Hozirda Mangoda eng ommabop xizmatlardan biri bu bog'chaga joylashtirish. 6 milliondan ortiq ariza kelib tushgan. Mana shu arizadan har bir ota-ona menimcha foydalanib ko'rgan. Men ham foydalandim, to'g'ri. Foydalandingizmi? Foydalanganman. Aynan borib, yagona darchaga murojaat qilganman va ishim juda ham tez bitgan lekin. Yagona darchaga murojaat qilishingiz ham yaxshi, buni hech kim inkor etmaydi. Qila olmaganman-da. O'zim kirib, mana bu aytgandek, o'zim kirib ishlata olmaganman. Balki bu mani kamchiligimdir. Lekin qanaqadir unga o't, bunga o't, bu yerda raqam bor, bu yerda bunga o't, to'g'ri instruksiya bordi-ku, o'chani ham ko'rdim. Tushunmadim lekin Babram. Mana shu yerda savol etdingiz, 9 millionta odam foydalanadi dedingiz. Mana shu 9 milliontasi foydalanadi, lekin qancha odam bemalol saytni tushunmagani uchun, ishlatishga noqulay bo'lgani uchun foydalana olmayapti va yagon darchaga jismonan o'zi qadam qo'yib borishga majbur bo'lmoqda. Asosan yosh kattalar hamda imkoniyati cheklangan shaxslarda shunaqa holatlar uchrab turibdi. Biz shu holatlarni inobatga olib, mana yaqinda raqamli hukumat loyihalarini boshqarish markaziga ekspertlarni jalb qildik. Ana shu imkoniyati cheklangan shaxslar uchun Magovuzni analiz qilib, qanday qo'shimchalar qo'shish kerak, nima imkoniyatlarni yaratish kerak, shuni aytib berishaman. Abror aka, mana xorijda ko'pchilik yurtdoshlarimizda aynan shu xorijda chet elda bo'lgan fuqarolar uchun o'sha Magovmi, endi elektron hukumat, raqamli hukumat qanaqa foydalari bor? Ular qanaqa xizmatlardan foydalana oladi? Fuqarolarimiz chet elda yurgan bo'lsa, bevosita o'sha elektron raqamli imzoni o'sha konsullik muassasalarimizga tashrif buyurgan holda olishlari mumkin va bundan tashqari agar konsullik muassasalari o'zida bizda 10 turdagi hozir eng ommabop bo'lgan xizmatlar yo'lga qo'yilgan, ya'ni aholiga eng ko'p kerak bo'ladigan 10 ta xizmat ham bevosita konsullik muassasalarida ham ko'rsatilyapti. Agar o'sha xizmatlar ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, bevosita elektron raqamli imzosiz ham onlayn offline rejimda konsullik muassasalari orqali olishlari mumkin. Oddiy qilib aytganda, mana mygov.uz bor. Nima ishlarni bitirayotganini so'radingiz albatta. Mana bog'cha joylashtirish, haydovchilik guvohnomasini yangilash va olish, bu ham to'g'rimi? Men shunaqa hattoki gapni eshitdim. Yetkazib berish xizmati ham bor ekanmi? Mana shuni aytaman, 2023 yilda bu yo'lga qo'yildi. Qaranglar, mana nima qilsanglar bo'ladi? Buni mana shu ishlarni hammasini uydan turib qila olasizlar. Ya'ni xizmat turlarining nomlari kerak. Xizmat turlari bo'ladigan bo'lsa, eng birinchi navbatda top 20 talik 30 talik haqida faoliyat so'z yuritadigan bo'lsak, bu birinchi navbatda shaxsni, masalan, o'zini bolasini bog'chaga joylashtirish onlayn birinchi navbatda. Endi yugurib borib, bog'chaga borib, bog'cha bilan gaplashib o'tirish shart emas. Shart emas, onlayn navbatga qo'yish mumkin. Navbat shakllangandan keyin hozirgi vaqtda endi davlat bog'chalar soni ham oshib boryapti. Bozor sharoiti, raqobat sharoitida xususiy maktablar ham, xususiy maktab ta'lim tashkilotlari ham ko'paygani hisobiga ilgarigidek ko'p navbat kutish ham yo'q. Navbatlar deyarli tez shakldan yo'llanmalar chiqyapti. Aholiga eng ko'p kerak bo'ladigan 10 ta 15 turdagi spravkalar, ma'lumotnomalar bor. Sudlanganlik,
narkolog hisob, narkolog yoki ruhiy dispanser hisobida turish turmaslik, manzil ma'lumotlari bor yoki oila holati bo'yicha uylangan, uylanmaganligi, farzandi bor, yo'qligi, shu kabi ma'lumotnomalar eng ko'p kerak bo'ladigan bo'lsa, ularni hammasidan onlayn rejimda olish mumkin. Hozir barcha mutaxassislarga yuzlanmoqchiman. Misollar bilan aytish lozim topdim. Yaqinda mana o'zim avtomashina haydaganimda, boshqarganimda dan xodimi to'xtatib, mendan prava so'radi, ya'ni haydovchilik guvohnomasini so'radi. Xo'p, elektron hukumat bu qog'ozbozlikdan voz kechish. Shunaqa tushunsak bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa ekan, nega men poliklinikaga borsam, farzandlarimni o'sha tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini olib yurishim kerak yoki dan xodimi to'xtatganda nega mendan prava so'rash kerak, haydovchilik guvohnomasi so'rash kerak? Jismoniy guvohnoma ko'tarib yurish kerak. Yana yo'qotib ham qo'yish mumkin, yana eng muhim tomoni bor. Hozirgacha, haligacha o'sha ID kart olgandan keyin o'sha yashil pasportdan voz kechib, sirasi birinchi bo'lib ID karta pasport olgandan keyin ko'p duch kelganim yashash hududingizdagi o'sha yashash manzilingizni ma'lumotnomasi. Shunda qog'ozchani buklab yonimizda olib yurishimizga to'g'ri keladi. Bu raqamli hukumat qog'ozbozlikdan voz kechishku aslida. Avtomobildan bitta siz emas, oila a'zolaringiz boshqarishi mumkin. U qo'lidagi planshetni avtomobil raqamiga tutib, uni jarimasi bormi, sug'urtasi o'tib ketmaganmi? Shuni yozib olsa bo'ladi, Bobur aka oldiga o'tib, raqamga qarab kiritsa bo'ladi yoki rasm ham kelib chiqib turadi. Lekin siz rulingizni bilishingiz kerak-da. Aniq sizligingizni bilish kerak. Siz mashina egasi emassiz, mashina egasi qarindoshsiz. Sizning xavfsizligingiz uchun ham qilinmoqda. Demak, bu o'zimiz uchun ekan. Siz bilan singlingiz o'xshash bo'lishi mumkin. Yo'q, huquqiy munosabatlar bo'lishi mumkin. Huquqiy munosabatlar boshlanib ketadi. Erta javobgarlik yuzaga kelishi mumkin. Shunda sizning o'rningizga singlingizga jarima yozib qo'ysa, bu noxush holatga olib kelishi mumkin. Agarda dan xodimi sizni to'xtatsa, jarima yozsa, sizga barmog'ingizni berasiz-ku planshetga. Ana o'sha paytda ham masalan, hammaning barmoqlari yig'iladi. Va barcha davlat tizimlarida ham odamlarni biometrik ma'lumotlari ham har xil nima instansiyalarda boshda yig'iladi, keyin qachondir masalan ishlatilinadi. Jismoniy hujjatsiz ishlash uchun. Mana shu raqamli hukumat deganing ekan-da, ya'ni ma'lumotlarni yig'ish, keyin ular ustida ishlay olish, jarayonlarni osonlashtirish. Aha, tushunarli. Kichimda qo'rquv paydo bo'ldi. Kelajagimga buni ta'siri bormi? Naqd pul chiqarish ham bu qog'ozni ko'paytirishdi. Hozir savol juda ham dolzarb. Sen doim kuzatuvdasan. Men o'zim ham ijtimoiy tarmoqlarni ko'p kuzatganimda bizda nimagadir shu avtomobil bilan bog'liq xizmatlar juda tez ommalashadi. O'sha bu degani xalqqa kerak bo'lsa qilar ekan deganida. Yo'q, unda emas. Maygovda ommabop shu avtotransport bilan bog'liq xizmatlarni aytib o'tay qoling. Birinchi bo'lib majburiy bo'lgan sug'urtani qila olasiz. Elektron qilamiz, to'g'ri. Sug'urta qila olasiz Maygov portalida. Mashinangizga ishonchnoma bera olasiz. Bemalol ishonchnoma berasiz, shu yerda turib ham xohlagan odam haydab ketishi mumkin. Ruxsatnomasini ko'rasiz, texnik ko'rikini, jarimalarini ko'rish, to'lash hammasini imkoniyati bor. Bu avtotransportni o'zi bilan bog'liq xizmatlarni bir qismi. Eng ommaboblari. Bu zo'r, bu yaxshi, bu qulay. Xo'p. Kelgan boyiga aynan savolingizga keladigan bo'lsa, 2022 yildan boshlab dan xodimlari tomonidan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi yoki ID kartani taqdim etganda undan qolgan hujjatlarni talab qilish amaliyoti prezident hujjatlari bilan bekor qilingan, ya'ni faqat dan xodimi sizligingizni bilishi uchun qandaydir hujjati bu ko'rish kerak-ku. U sizdan faqat bir dona hujjat so'rayapti. Haydovchilik guvohnomangiz yoki ID kartangiz. ID kartangiz, chunki uni so'rayotganining sababi ularning qo'lligida hammasida bilsangiz planshet, maxsus planshet qurilmalari bor. ID kartani yangi namunadagi guvohnomani planshetga tekizganda siz to'g'ringizdek hamma ma'lumotlar kelib chiqadi. Rasmingizdan tortib mashinangizni o'sha sug'urtasi borligi, o'sha tonirovkaga ruxsatnomasi borligi, texnik ko'rikini muddati, hamma jarimalaringiz to'g'risidagi ma'lumotlar hammasi kelib chiqadi. Faqatgina bitta bo'lsa ham baribir hujjat taqdim etilishi kerak. To'g'ri, bu borada ishlanyapti. Hozir fuqarolarni biometrik identifikatsiya qilish bo'yicha buni shaxsiy ma'lumotlarni qayta ishlash tomonidan, ya'ni o'sha xalqaro talablardan, axborot xavfsizligi talablaridan kelib chiqqan holatda xalqimiz uchun tushunarli, foydali qilib joriy qilish rejalashtirilgan. Tushunarli. Kelajak haqidagi filmlar bo'ladi-yu, o'sha patrul to'xtatadi-da, ana noskaner qiladi, dizinda bo'lib chiqib keladi. Kimlik o'shaqa bo'lib ketishi mumkin, lekin jahonda, ya'ni chet ellarda ham o'sha jismoniy mana shu guvohnomani olib yurishadi, menimcha. Yo'q.
yurmaydimi ular? Oddiy aytaman, AQShda birinchi bo'lib, AQShda eng asosiy fuqaroni identifikatsiya qiladigan hujjat bu uni tibbiy sug'urtasi, tibbiy sug'urta kartasi. Rahmat. Rahmat. Mana hozir bir chet elni bir o'sha tajribasini ham hozir tilga oldik. Mana Sadul Abdullayev, Hafiz Kunduziy chet elga chiqqansizlar, ko'p ko'rgansizlar, aylangansizlar. O'tda holat qanaqa? Aynan mana shu elektron hukumat bo'yicha, raqamli hukumat bo'yicha ularda biz bilan farqlar qanaqa? Mana o'zimizni elektron hukumat ishlatish uchun qanaqadir savollarni yechish uchun Google'da mana bu qanday qilinadi deb tersam, o'zimizni saytlardan, masalan, MyGov'dan javob chiqib keladi. Boshqa davlatlarda, ya'ni chetroq, uzoqroq davlatlarda turist bo'lib kelganda elektron hukumatni ishlatishga unaqa katta imkoniyat bo'lmaydi. Turist bo'lib pasportingizni berasizlar, kirib ketasizlar. Ehtiyoj bo'lmaydi, masalan, chet elda o'shanga. Endi bu mavzuga yaqinmi, yaqinmasmi bilmadim. Yaqinda, masalan, Germaniyada pul to'lash bilan ko'p muammolar bo'ldi. Endi bu yerdagi soliq tizimi bilan o'sha raqamlashtirilmagani bilan bog'liq bo'lsa kerak, ko'p magazinlarda plastik qabul qilinmayapti. Berlinda shahar plastik karta qabul qilinmayapti. Plastik karta qabul qilinmayapti. Endi balki mana shunday aka xomoshlamayapti, deyshotdimi? Umuman yo'q plastik karta, umuman yo'q, faqat kash, naqd deyotdi. Xo'p, qanaqa naqd qilamiz desam, bankomatda deyotdi. Bankomatga borib plastik tiqib 10 yevro tersa, 13 yevro olyapti. Ya'ni 3 yevro komissiya. Endi bu o'sha menimcha yo'q degan soliq tizimi yetarlicha balki raqamlashtirilmagan yoki tam aytishadi Yevropada byurokratiya anaqa bo'lib yotibdi deb. O'sha narsani men ko'zim bilan ko'rdim. Ha, ha. Keyin mana shunaqa shunga o'xshagan narsa ko'plab chet mamlakatlarida mana ilovada kartamizdan kiritamiz-ku, PayMe, Click, mana Xalq bankiniki bor. Shu ilovaga kartamizdan biriktirib qo'yib, kimgadir pul o'tkazib yuboramiz. Chet elda bunaqa narsalar ko'p mamlakatlarda yo'q ekan mana shu narsa. Ko'plab mamlakatlarda bu pulni shunday olib, shunchaki o'tkazib yuborish tajribasi keng tarqalmagan. Hatto elektron ko'rinishda ham byurokratiyasi bor demoqchisiz-da, to'g'rimi? Ha, ha, bank orqali qanaqadir jo'natiladi yoki nima asosda jo'natyapsiz? Mana qiyin qilib tashlanganda. Lekin mana komissiya bor deding-u, uni ham masalan sababi bor-da, nega komissiya pul naqd pul chiqarmoqchimiding? Naqd pul chiqarish ham bu qog'ozni ko'paytirishda. Ekologiyaga zarar. Yo'q, ekologiyaga zarar emas, masalan, inflyatsiyaga ta'sir qilishi mumkin, pul massasi ko'payishi mumkin agarda qog'ozli pul ko'paysa. Va qog'ozli pul ko'paymasligi uchun, ya'ni odamlarda qog'ozli pul ishlatishga motivatsiya kamayishi uchun komissiya bor. Kiber xavfsizlik, ya'ni ma'lumotlarimiz qayerdadir saqlanishi, bu bizning shaxsiy hayotimizga daxlsizligini ta'minlamoqdami, yo'qmi, ma'lumotlarimizni uchinchi shaxslar ishlatmoqdami, yo'qmi kabi hozir savol juda ham dolzarb. Barcha eng ko'p internetdan foydalanadigan mamlakatlar, jamiyatlar juda ham bunga qattiq qarashadi. Savolga qo'shimcha qilmoqchi edim, masalan, media olamda YouTube'da juda ham ko'p videolar qilinmoqda, masalan, Xitoy haqida. O'sha biometrik identifikatsiya bo'lsa, masalan, kamerani o'zi qaysidir fuqaroni oladi va uni tanlaydi, kimligini o'rganadi, biladi va har qadamda kameralar bo'ladi. Bir tomondan bu yaxshi. Masalan, sinilarimiz, farzandlarimiz ko'chada yurishiga bemalol xotirjam qaraymiz, chunki hamma kuzatuvda. Lekin boshqa tomondan haligi panoptikum effekti, ya'ni sen doim kuzatuvdasan, doim senga nigoh tushib turibdi degan narsa ham bor. Shunaqa. Shu haqida ham ozgina. Shu haqida Texnoplovda video qilganmiz. Katta nafaqat Xitoyda, hattoki mana Google'la ishlatamiz. Nima? Haroratni, pogodani ko'rsatadigan ilovalarni ishlatamiz. Ana o'shalar ham joylashuvimizni, barcha ma'lumotlarimizni yig'adi va shu ma'lumotlarni bitta to'plamga yig'ib qo'yadigan kompaniyalar bor va shu kompaniyalar keyin hukumatlarga yoki katta kompaniyalarga mana shu ma'lumotni sotishadi. Ha, masalan, bemalol shunaqa ma'lumotlarni to'plamini sotib olib, qaysidir odamni ozgina analiz qilib, nima ish qilishini, qayerda yashashini analiz qilib, shunda bemalol qatdan qatki yurishini kuzatib olsanglar bo'ladi. Aytib o'tdingiz, xohlagan ilovadan foydalanganda u bizani kuzatadi deb. Lekin har bitta ilova ishga tushirilib, boshida ro'yxatdan o'tayotganda hammamiz e'tiborli bo'lishimiz shart. Ilovalar so'raydi, ayniqsa Yevropa, jahon ilovalarida GDPR bo'yicha ularni alohida majburiyati bor. Ya'ni siz belgi qo'yib, "Ha, roziman"ni bosib yuborsangiz, o'zingiz rozilik bergan bo'lasiz. Ertaga sud tomonlama bu narsa ko'tarilganda o'sha boshida o'sha ommaviy afyortaga siz rozilik berganingiz sizga qarshi ishlaydi. Bu yig'ilgan ma'lumotlar eng ko'pda ishlatiladigan joyi reklama sohasida ishlatiladi. Ha, sodilda mana aytildi. Siz to'g'rizda ma'lumotga ega bo'lgan korxonalar sizga o'zini takliflarini qiziqishingizdan kelib chiqib taklif yo'naltiradi. Buni bilamiz, oddiy video kontentda biz ko'rgan videolarga o'xshash videolar beradi. Ya'ni har bir platforma bizni qiziqishlarimiz bo'yicha ma'lumotlarni yig'ib boradi. Yuqorida ta'kidlab o'tgan ilovalar to'g'risidagi
mavzuda kam to'xtalib o'tdingiz. Hozir men hayotim mobaynida juda ham ko'p ilovalardan foydalanib kelganman, lekin har doim o'sha har roziman tugmasini bosib kelganman. Men shu paytgacha bilmasdim, shu ko'rsatuv orqali bilib oldim. Endi hozir qancha ilovadan foydalanganman bilmayman, lekin ichimda qo'rquv paydo bo'ldi. Kelajagimga buni ta'siri bormi? Albatta bor, men o'zim aytaman sizga, bor. Qo'rqitmay, nimadirlarga bersinlar. Endi qanaqa ilovalardan foydalanganingizni bilmayman. Bizani mahalliy yoki chet el ilovalarida i ular siz to'g'risida yig'gan ma'lumotlaridan siz nimaga rozilik berganligingizni bilmasdan turib bir nima deya olmayman. Ular bilishi mumkin. Ha, o'tgan kunlar o'qigan ekanda bu qiz foydalanishi mumkin. Qo'shimcha qilishi mumkin. Shuning uchun o'sha ilova har bitta ilovaga kirayotganda mana oddiy navigatordan foydalanamiz. Navigatorlardan foydalanayotganda ham chet elda yurganimizda MapSme ishlatamiz. Bu Santorinda ma'lumotlar olishga rozimisan, joylashuving to'g'risida deganda yo'q deyishimiz mumkin. Juda ham kerak bo'ladigan bo'lsa, offline ishlatayotganda, aynan MapSme misolda aytaman, foydalanganimda deganida ruxsat beringlar. Shunaqa. Mana hozir bizda qisqa reklama bo'ladi-da, undan keyin mana shu mavzuni davom ettiraylik. Kiberxavfsizlik, chunki bu narsa biz o'zbek xalqimiz uchun yangi narsa-da hali ham. Bu shunchalik dolzarb mavzuki, tonirovkadan ham muhimroq-da, yaqin 10 yillikda. Biz qaytamiz studiyaga, hozir reklama. Bizning ma'lumotlarimiz hamma joyda bor. Shaxsiy ma'lumotlarni qayta ishlash bo'yicha nimadir kelishuvlar bo'lmadimi, o'xshamadimi o'sha haqida? Mamitda bu harf tushib qolgan. Mamni ismining harfi bu pasportga to'g'ri kelmadi. Boshqatdan deydi. Biz studiyaga qaytdik va kiberxavfsizlik, ya'ni bizning ma'lumotlarimiz raqamli dunyoda hamma joyda bor va ularning xavfsizligi qanday ta'minlanmoqda? Marhamat. Axborot xavfsizligi bo'yicha respublikada o'sha personal ma'lumotlar to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilingan. Qonun darajasida personal ma'lumotlar qay tartibda himoyalanishi belgilangan va raqamli texnologiyalar vazirligi tomonidan mana 2021 yilda ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash markazi, endi bizani tilimizda CoT deymiz, ya'ni server qurilmalarini hukumat ma'lumotlarni saqlash qayta ishlash markazi. Jahon talablaridagi Tier 3 sertifikatiga ega bu ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash markazi. Ya'ni sizlarni ma'lumotlaringiz fizik jihatdan saqlanayotgan joyi to'liq himoyalangan. Buni himoyalanishidan tashqari ko'p omillari bor. Uni to'xtovsiz va uzluksiz ishlashini ta'minlab turish. Bilishim bo'yicha O'zbekiston shunaqa qiladiki, mana shu ma'lumotlarni saqlashda uzun serverlardan foydalanadi, tashqi serverlarga bermaydi. Shunaqa shekilli. Tomoshabinlarga oddiy tushuntirib beraylik, server nima o'zi, qanaqa ko'rinishda bo'ladi. Josuslar haqidagi filmlarda mundoq kirib olishadi, serverlar nimadir o'g'irlashadi-yu. O'sha haqida. Xuddi shunaqa. Oddiy tushuntirib beraylik, nima u server, suv o'tish nima qiladi? Yoki qo'l sadol tushuntirib tashlaydi bo'lmasam. Tayyorman. Tushuntirib beringlar. Yo'q, bularni eshitamiz. Shu ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash markazi, server qurilmalari o'zimizda oddiy telefonimizdagi xotira, faqat shuni bir necha barobar kattasi. Shkob bo'lib turadi, katta. Javonlarga o'xshab, baland javonlar turadi, taxlangan har disk o'xshagan narsa taxlanib turadi. Ular orasida, demak, bitta qaysidirimizni ma'lumotimiz bor, ya'ni butun O'zbekiston. Har birimizni. Bu sal qiyinroq, o'zini topologiyalari bor. Qiziq ekan, yo'q. Etish mumkin bo'lgani, bunaqa ma'lumotlarni qayta ishlash markazi O'rta Osiyoda yagona. Boshlang'ich ishga tushirilganda 20 petabayt hajmda bo'lgan. Ajoyib, ajoyib. Rahmat. Endi mana MyGovUz haqida suhbat gaplashdik. Undan tashqari o'sha ta'lim sohasida ham maktablarda misol uchun kundalik.com platformasi bor. Oliy ta'limda bo'lsa Hemis ochig'i eshitmagan ekanman bu haqida. Mana shu kabi tizimlar joriy etilgan. Ular qanday ishlaydi? Qanday qulayliklarga ega? Xalqqa nima beradi? Nimani o'zgartiradi? Nimalarni oldini oladi? Hammasi haqida qo'shimcha qilsak, endi ta'lim bo'yicha axborot tizimlari sanab o'tsangiz, kundalik.com yo bo'lmasa Hemis tizimlari, bu tizimlar ham talabalarimizni ma'lumotlarni qog'oz shaklda so'ramaslik uchun tashkil etilgan. Ya'ni ular erta masalan vayinkomat yo bo'lmasa mudofaa ishlar bo'limiga chaqirganda, sen o'qiyapsanmi yo'qmi deganda, u spravka ko'tarib yurish kerak bo'lardi. Hozir esa Hemis tizimida qaysi student, qaysi oliy ta'lim muassasasida o'qiyapti hammasi bor.
kundalik.com tizimida o'quvchilar ma'lumotlari. Mana shu yerda, kundalik.com u yerda kundalik o'zi aytib turibdi. Bu o'sha virtual yoki elektron kundalik desa ham bo'ladi. U yerda nimalar yuritiladi? Qanday ma'lumotlar? O'quvchi foydalanadimi, ota-ona foydalanadimi undan? Kundalik.com bu maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining axborot tizimi. U yerda barcha respublikadagi maktablar qamrab olingan hamda o'quvchilar. U yerda asosiy masalalar nimada? O'qituvchilar, o'quvchilarga nisbatan baholar qanday ketyapti? Bolalar bog'chaga, maktabga qatnayaptimi, yo'qmi? Hozir bilasizlar, bolalar maktabga o'z vaqtida borishini Milliy gvardiya o'z nazoratiga olgan, ya'ni hamma O'zbekiston konstitutsiyasi bo'yicha ta'lim olish huquqiga ega va ushbu huquqini amalga oshirish uchun bola-ku ular hali ota-onasi ruxsat bermasligi mumkin, yo bo'lmasa qanaqadir qiyinchilik bo'lishi mumkin, moddiy jihatdanmi ishlashga majbur qilish mumkin. Ushbu huquqlarni amalga oshirish uchun hozir maktabga borishlar hammasi elektron ravishda e-kundalik o'sha kundalik.com'dan nazorat qilib boriladi. Mana 2 yildan buyon, uzr azam, 2 yildan buyon o'zim bolalarimga, farzandlarimga kundalik sotib olamanda, lekin haqiqatda 2 yildan buyon biz kundalik to'ldirmadik. Juda ham qulay ekan. Chunki ota-ona uchun alohida sahifa, farzandni baholari, uni o'zini tutishi, axloqi uchun alohida kundalik yuritilar ekan. Lekin bor, baribir ham sal murakkabdek nazarimizda. Chunki ko'pchilik ota-onalarga murojaat qilishadi, o'qituvchilar, kiringlar, ko'ringlar deyishadi. Qaysidir tomonlarda, qaysidir jihatlarda onalar o'shanga kirishga qiynalishadi. O'sha taraflar qanaqadir bartaraf etilyaptimi? Asosiy muammo birinchi qadamni qo'yib, ushbu tizimga kirib olishda, ya'ni identifikatsiya qilib olishda foydalanuvchini. Bu bo'yicha mana MyGovOZda biz 2024-yilda mobil ilovasini veb versiyasini yangi talqinini ishga tushirdik. Hozirgi kunda MyGovda identifikatsiyadan o'tish uchun oddiy hammamiz o'ta olamiz, ya'ni buning uchun ilg'or internet foydalanuvchi bo'lish shart emas. Qanaqa qilib? Pasport seriya, raqamingiz, tug'ilgan kuningizni terasiz va biometrik identifikatsiyadan o'tasiz. Va oddigina sizlar tomonidan tayyorlangan o'sha ilovalarni bir marta bo'lsa ham ko'rib olish kerak ekan-da. Biometrik identifikatsiyadan o'tish bu eng yuqori qulaylikka ega. Sizdan so'raladigan ma'lumot pasport seriya raqamingiz va tug'ilgan kuningizni kiritasiz. U yog'i tizim o'zi sizni o'sha pasportga, haydovchilik guvohnomasiga yoki xorijga chiqish biometrik pasportiga qo'ygan ma'lumotlaringiz bilan solishtiradi. Tibbiyot sohasida ham bor ekan raqamlashtirish. O'sha shu bo'yicha bizda mutaxassislar bor. Mana siz hozir yuqorida gaplashganimizda aytdingiz, poliklinikada ishlayman dedingiz. Qanaqa bo'lyapti hozir tizim sizlarda? Sal ishingiz yengillashdimi? Ha, hozirgi kunda assalomu alaykum. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Rahmat. Men hozirgi kunda mana aholiga ham, keyin mana shifokorlarga ham ancha osonlik tug'ildi elektron tizim, elektron poliklinika. Bunda masalan aholi uyda o'tirgan holda ham o'ziga kerakli bo'lgan shifokorga yoki mutaxassisga navbat olsa bo'ladi, o'zini vaqtiga qarab o'sha poliklinikaga yoki shifoxonaga chiqsa bo'ladi. Shifokorlarga buni yengillik tomoni bemorlarga masalan ancha navbatga turishni oldini oldi. Masalan juda ham ko'p 30-40 minutlab navbatga turish bo'lsa, hozir bu elektron poliklinika orqali, elektron tizim orqali navbatga turish ancha kamaydi. A shifokorlarga bo'lsa, mana hozir hamma kompyuterda ishlayapti, elektron tizimda ishlayapti, ancha dokumentlar, jurnallar, ortiqcha jurnallar, qog'ozlar kamaydi. Demak, qog'ozbozliklar yengillashibdi ancha kamaydi. Asosan mana bemorlar bilan ishlamayapti. Yana bitta hozirgi kunda elektron poliklinikaning yaxshi tarafi bizda hozir elektron retsept ham ishga tushyapti. Reimbursatsiya tizimi. Bunda aholiga mana shu o'ziga kerakli bo'lgan dorilarni aptekaga elektron retsept orqali mana jo'natiladi. Qanaqa bo'ladi? Bu shifokor yozib beradi elektron retseptni, elektron yoziladi. Jo'natadi. Aptekaga jo'natiladi. Bemor borib shu aptekadan o'ziga kerak bo'lgan o'sha shifokor tavsiya qilgan dorini olishi mumkin. Bu sekin-sekin shifokorlarni yozuvga endi oson bo'lar ekan elektronlashtirish. Sekin-sekin bu ham amalga oshyapti, ishga tushyapti. Maylimi men savol bersam? Shaxsiy ma'lumot davom etamiz. Okay. Hozir ya. Shaxsiy ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash haqida bizani aynan siz uchlovimizni qiziqtiradigan bitta savol bor. Google O'zbekistonga rasmiy kirib kelish, kirib kelmasligi haqida juda ko'p yozildi saytlarda, yangiliklarda. Monetizatsiya masalasi YouTube'da va o'sha o'zimman Google YouTube server servislari ikkima eshitishim bo'yicha o'sha server bizda bo'lishi kerak deyishdi. Shaxsiy ma'lumotlarni qayta ishlash bo'yicha nimadir kelishuvlar bo'lmadimi, o'xshamadimi? O'sha haqida balki bilishimiz kerakdir. Bu bo'yicha bormi qanaqadir ma'lumotlar sizlarda? Bu bo'yicha o'sha Google Facebook kompaniyasi, ularda Google Ads degani bor, YouTube'da ham YouTube reklama platformasi bor. Ular soliq to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tib soliq to'lashyapti. Lekin ular o'sha Google Ads yo bo'lmasa Facebookdagi reklama xizmatlaridan foydalanish uchun sizdan pasport ma'lumot talab etilmaydi. Lekin bilasiz, agar
parolingizni yo'qotib qo'ysangiz, vastanavleniye uchun sizdan shaxsiy tasdiqlovchi hujjat so'rash mumkin. O'sha hujjat o'sha Amerikada serverlar ketmasligini ta'minlash uchun ularga talab qo'yilgan, O'zbekistonga server qurilmalarini olib keling deb. Shu bo'yicha cheklov bo'lgan. Ular buni amalga oshirishmadi. Hozircha bu bo'yicha aniq ma'lumot ayta olmaymiz, lekin nima ayta olamiz? Bu yerga raqamlashgan sari odamlarga qulaylik deb xavfsizlikni chegarasiga borib qolyapmizdi. Va yana bir qiziq xalq yopasiga deydimi, ko'plab anu faol ishlatgan yana bir platforma bu soliq.uz platformasi. Nega? Nega? Chunki o'sha berilgan chekni skaner qilib cashback olsa bo'ladi. Juda ham ko'plab tanishlarimni ko'rdim. Manda ham bor. Manda ham. Ha. Pulim qolmaganda benzin oldim rostdan. Cheklet talash deydi-ku, shunaqa. Ya'ni rostdan ham agar xalqning o'zida nimadandan foydalanishga motivatsiya bo'lsa, ko'ryapmizki, u interfeysi qulaymi, noqulaymi, yo'lini topyapti. Yo'lini topyapti baribir. Bu bo'yicha soliq.uz qanaqa yana qaysi funksiyalarni bajaradi va bu chekni skaner qilish g'oyasi, buning tagida nima o'zi asl o'sha maqsadlari yotibdi? Nima muammolarni hal qiladi soliq.uz? Marhamat. O'zi bu tizim ma'lumcha shu yashirin iqtisodiyotni bartaraf qilish uchun yaratilgan soliq. Yashil? Yashirin iqtisodiyot. Yashirin iqtisodiyot. Yashirin iqtisodiyotni bartaraf qilish uchun yaratilgan. Ajoyib. Mana o'zi elektron hukumat, raqamli iqtisodiyot hammasi hamkorlar, ya'ni hamkor tashkilotlarni bir jamlashdi ma'lumotlarni. Hali yuqorida sizga aytdim-ku, Nomatlikki 18 ta hujjat bermaydi, endi bitta bor murojaat qilinishi bilan ishi bitib ketadi. Hozir umumiy savol bermoqchiman barcha mutaxassislarga, bizda tashkilotlar o'rtasidagi hamkorlik qanaqa bo'lyapti? Yuqorida aytdingiz-ku, mana misol uchun hamma tashkilotda o'zini kiberxavfsizlik jihatidan ma'lumotlar o'zida saqlanadi deyildi, to'g'rimi? Lekin hamkor tashkilotlar o'rtasidagi ya'ni o'sha muvozana deymizmi, qaysir ma'nodagi hamkorlik deymizmi, qanaqa bo'lyapti? Ya'ni 3 ish kunida ko'rib chiqiladi yoki 1 haftada ko'rib chiqiladi degan so'zlarga ham, jumlalarga ham guvoh bo'lamiz ko'pincha. Oxirgi 3 yil ichida prezidentimizning tegishli hujjatlari bilan aholi va tadbirkorlik subyektlaridan 100 dan ortiq hujjat va ma'lumotlarni talab qilish amaliyoti bekor qilindi. Bekor qilindi. Ya'ni siz bo'yi aytib o'tganingizdek, sizdan so'rashligi mumkin yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnomani xususiy sektor. Banklar qanaqadir xususiy sektor, davlat tashkilotlari tomonidan bu so'ralmayapti. Mana endi bu ishlar qanday amalga oshirilgani, buni orqasida qanaqa infratuzilma, qanaqa dasturiy ta'minot turganligi to'g'risida qisqacha ma'lumot beraman. Elektron hukumat tizimining idoralararo integratsion platformasi joriy qilingan. Bu dunyoda turli mamlakatlarda shina deyiladi, har xil nomlar bilan ataladi. Bu platformaning asosiy vazifasi har bitta davlat idoralari orasidagi elektron hamkorlikni ta'minlab berish. Ana shu hamkorlik. Elektron hamkorlik orqali o'sha sizdan talab qilinishi bekor qilingan ma'lumotnomalarni sizni qaysidir identifikatoringiz orqali o'sha ma'lumotlar bazasida egasi bo'lgan davlat tashkilotidan so'rayotgan davlat tashkiloti so'rab ola oladi. Siz to'g'risidagi ma'lumotlarni o'zimiz borishimiz shart emas. Yo'q, ishga kirayotganingizda o'sha stajist to'g'risidagi ma'lumotnomalarni shundoq so'rab ola ishga kirayotganingizda kadrlarda ham hozir so'ramayapti shu ma'lumotlarni. O'zbek xalqi juda yaxshi bilgan o'sha afsonaviy forma 86 ning taqdiri nima kechdi? Yo'qoldi. Bu yil rejamizda. Hozirgi yo'qotishmi? 83 83-chi forma deymiz-a biz antilimizda uni mana hozir davlat ishchilari bilishadi. Hozir o'sha balnichni listi fizik qog'oz ko'rinishida tashkilotga olib berilmayapti. Ha, onlayn bo'ldi. Siz poliklinikadan o'tasiz, bo'ldi, ketdi. Demak, oldi qanaqa bo'lgan? Qayerdir mana ishga kirmoqchisiz. Albatta, saqingizda ma'lumotlar kerak-da. Deylik, o'sha ro'yxat bo'lardi, 18 ta bu banddan iborat ro'yxat. Shuni butun O'zbekiston bo'ylab bor. Marco Polo bo'lganda yig'ib keldi, jo'natvorishgan, u ket safarga chiqib ketdi oylar davomida u hujjatlarni. Agar propiskasi Xorazm, Qoraqalpog'iston tomon bo'lsa, o'tgan, boradi, uydigilarini ko'rib keladi, borib yig'ib, qari soqollar o'sib qaytib keladi, topshiradi shuni. Hayotiy tajribalarini egallab. Hozir bu narsalar endi yo'q. Endi faqat ID kartangizni berasiz bo'ldi. Ha, ya'ni kompyuterlar o'z bir-bir bilan gaplashyapti. Xuddi shunaqa. Bo'larkan. Yana bitta sharoitli chunki. Oson bo'pti anchi. Bizni ko'rib turgan yoshlarga, biz bu davrni ko'rdik, biz qiynaldik, endi sizlar qiynalmanglar. Hamma imkoniyatlar sizlar uchun. Shunday. Eh, shunaqa to'g'ri bo'lgandek, yomon yugurardik. Bizni qiynalgan ekansan. Men yomon qiynalganman. Yomon ko'rganim shu, to'g'risi. Bekordan nima
yana men chinardim-da, men nimaga yugurib yurganimni. O'sha ma'lumotni menga olib beraman. Qarab to'p folinglar o'zingizlar. Men qiynalganman-da. Yana eng qizig'i ma'lumot olib borgandan keyin uni tekshirgungacha bo'ladigan vaqt o'tib ketadi. Qayta yana tayyorlardik-da. Bu hamcha lotereya edi. Mayli, yig'dingiz, hujjat rasmiga tushdingiz, boshqa olib ko'ras, o'tta bir odam o'tirgan bo'ladi, bunaqa edi. Rasm noto'g'ri tushirilgan. Mana bitta bu harf tushib qolgan. Mamma ismini harfi bu pasport to'g'ri kelmadi. Boshqatdan deydi. Ammo video o'ynaganga o'xshabdi. Bosgacha bordingiz, yutqizdingiz bo'ldi. Yana boshidan yig'ib kelishingiz kerak-da. Xato qildingizmi bo'ldi. Endi hozir haqqingiz bor xato qilish. Ajoyib bir misol bor. Misol tariqasida bundan bir necha yil oldim. Misol 2015-yillar bo'ladigan bo'lsa, o'zim Inski oliy ta'lim muassasasiga topshirganimda talabalarda o'sha paytda topshirgan talabalar xabari bor. Ya'ni o'sha paytda diplom ma'lumotlariga arizaning tagiga u 86 tibbiy ma'lumotnoma ham ilova qilinardi. Markaziy ko'p tarmoqli poliklinikani gerbi dumaloq pechat va uchburchak pechat tushishi kerak. Agar pechat bo'lmasa, universitet qabul komissiyasi qabul qilmasdi. Endi o'sha paytda iyul, avgust oylarida qanchadir talaba 200 ming yaqin talaba Toshkentga bir kelib ketadi, yana bir kelib ketadi. O'rtada bordi keldi juda ko'p bo'lar. Men yaqindan boshlab bu oliy ta'lim va davlat test markazini O'zyedu tizimlar ishga tushirgan. Hozirgi kunda bemalol talabalar o'zi telefondan kirib ham o'sha hujjatlarni bevosita onlayn topshiryapti. Shunday. Endi kelinglar foiz bo'yicha aniqroq kartina bilib olaylik. Necha foiz aholi hozir faol ravishda mana shu barcha platformalarni, davlat xizmatlari platformalaridan foydalanadi? Qanchasi sust foydalanadi? Qachondir foydalangan, endi foydalanmay qo'ygan deydimi yoki umuman foydalanmaydi? Va qancha foizga chiqarmoqchisizlar? Rejalar qanday? Bizda endi o'zimizni bu davlat xizmatlari sohasida oladigan bo'lsak, o'zimiz Adliya vazirligi ham asosiy maqsadi bu O'zbekiston 2030 strategiyasida ham tasdiqlangan taraqqiyot strategiyasi bosqichma-bosqich to'liq xizmatlarni elektron shaklga o'tkazish va bu raqam texnologiyalar vazirligi bilan birgalikda aholini barcha qatlamlarini elektron shaklga davlat xizmatlari mustaqil onlayn foydalanish bo'yicha imkoniyatini shakllantirish, ya'ni ularda ko'nikmani shakllantirish hisoblanadi. Bizda 2030-yilgacha buni jarayonni deyarli yakuni, ya'ni 90%dan oshirish maqsadi qo'yilgan, endi baribir 10% o'rtada qaysidir holatlar qolishi mumkin. Bundan tashqari endi hozirgi tahlillarda jismoniy shaxslarda ko'proq onlayn offline rejimda, ya'ni davlat xizmatlaridan masofadan turib foydalanish imkoni sal pastroq bo'lib turibdi, lekin yuridik shaxslar deyarli bularda yuridik shaxslarda hammasi majburiy elektron raqamli imzodan foydalangani uchun yuridik shaxslarda bu ko'rsatkich yuqori hisoblanadi. Tadbirkorlik subyektlari bevosita davlat xizmatlaridan hozir o'sha axborot soliq qo'mitasini axborot tizimi bormi, bevosita soliq bilan munosabatlarda hisobotlarni topshirish yoki bojxona axborot tizimlari bojxona qo'mitasini tegishli axborot tizimlaridan bojxona deklaratsiyalarini to'ldirishmi yoki MyGo yoki litsenziya axborot tizimlaridan bevosita o'zlari mustaqil onlayn foydalanyapti. Endi bu yerda bir xila qilsa ham bo'ladi-da. Misol uchun tonirovka olmoqchi bo'lganlarga qanchadir foiz chegirma beringlar-da, faqat hamma platformadan bitta gir aylantirib registratsiya qilib chiqildiringlar. Bo'ldi, hamma 120% aholi keyin registratsiya bo'ladi. Oldin yana ba'zi savollar bor. Ularga qaytamiz, faqat bizda hozir qisqa reklama. O'qituvchini yaxshi tanimasligi. Tanismi odammi ish qilib? Yo'q, tanimayman. Taqdirdir. Biz studiyaga qaytdik va bir eslatma bor bizda. Barcha yurtdoshlarimizga murojaat qilmoqchimiz. Bizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda YouTube, Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishingiz va quyidagi raqamlarga murojaat qilib, o'z takliflaringizni, savollaringizni va sizni qaysi mavzular qiziqtiradi, shular haqida murojaat qilishingiz. Shuningdek, ko'rsatuvlarni aynan biz bilan jonli ravishda tomosha qilishingiz imkoniyati bor va biz davom etamiz. Bir statistika bor bizda. Bundan ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak. Ya'ni elektron hukumatni rivojlantirish, bu endi elektron hukumat, ya'ni xalq bilan o'sha ishlashni osonlashtirish, soddalashtirish, elektronlashtirish bo'yicha mana shunday reyting, jahon reytingida biz 69-o'rinda ekanmiz. Bu qanchalik yaxshi natija? Bu degani, biz ko'tarilayotganmiz deganimi yoki biz pastga tushib ketdikmi? Qanaqa bu o'zgarish? Bu qanaqa o'rin o'zi 69-o'rin? Faxrlimi, yo'qmi? Aytib o'tganingizdek, 2022-yil bo'ldi oxirgi reyting. Ana shu reytingda biz 87-o'rindan 69-o'ringa ko'tarildik. 87dan 69-ga. Bu yuqorilash hisoblanadi. Shu bilan birga O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida 2030-yilgacha
mana shu reytingda kuchli 30-talik davlatlar qatoriga kirish rejalashtirilgan. Rejada shu. Qaysi yilga kelsa? 2030-yilgacha. 2030-yil bu o'sha rivojlanish strategiyasini 100 ta maqsaddan bittasimi? O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi. Taraqqiyot strategiyasi, ma'lumotlar rivojlanish, Ha. Men hozir savdolar bir fikr bor. Pauzadan oldin gapga qo'shimcha qilmoqchi edim. 90% ga chiqariladi deyotdingiz. Elektron hukumat ishlatadigan odamlar ma'lumot beradigan saytlarda, masalan, internetda O'zbekistonda ishlatadigan aholining foizi 83% deb berilgan 2024-yilda. Bu ham 18dan oshganlar orasida. Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Ya'ni ular 18 dan oshmaganligi haqida ma'lumotga ega bo'lmasa kerak. Ha, bo'lishi mumkin. Lekin internetda bilamiz 12-13 yoshdan foydalanishadi faol. Ha, ha, xullas 83% deyilgan va mana boshda videoda ko'rsatdinglar-ku, ko'pchilik yo onlayn ishlatmayman, onlayn ishlatmayman deyapti. Ya'ni bu 83% dan undan ham kamroq bo'lishi mumkin, demak elektron hukumat ishlatayotgan odamlar 60-70 bo'lishi mumkin. Bu degani mana butun ko'rsatuv mobaynida mana bu muammolar hal qilindi, mana bu muammolar hal qilindi, mana bu qulaylashdi deb aytamiz zo'r, lekin har doim bitta muammo bo'ladi, ya'ni bitta stop bo'ladi. O'sha boshda aytganim, interfeys user friendly bo'lmasa, ya'ni ishlatish uchun oson bo'lmasa, men masalan uydagilarim uchun hamma uchun qilib beraman-da shu MyGov'larni ishlatishi, e-imzoni olishi, odam ishlata olmaydi. Agar o'shani interfeysi yaxshilanmasa, mana shu elektron hukumatni ishlatayotganlarning foizi oshishi qiyin bo'ladi. Chunki juda ham qiyin ishlatish. 83% internetdan foydalanuvchilar soni bilan elektron davlat xizmatlaridan foydalanuvchilar soni bu boshqa pokazatellar. Bu har xil statistika. Elektron raqamli imzoni olish dunyo tajribasida juda kamdan-kam davlatlarda onlayn bor. Bizda bu yo'lga qo'yilgan, o'sha barcha xavfsizlik talablari inobatga olinib, joriy yil sentyabr oyidan boshlab elektron raqamli imzoni onlayn olishda biometrik identifikatsiyadan foydalaniladi. Ya'ni siz kirasiz, birinchi qadam elektron raqamli imzo olmoqchiman, to'lov, tasdiqlash, biometrik identifikatsiya bo'ldi. I yana bitta joyi bor. Elektron imzo .pfx degan fayl bo'ladi-ku. Shunaqa narsa bilan o'zim shaxsan duch kelib qoldim, shunaqa holatga. Mana pfx fayl bitta kompyuterda qolib ketdi-da, u kompyuter bo'ldi, o'ldi, buzildi. Ya'ni o'sha fayl o'sha kompyuterda qolib ketdi. Men masalan shu pfx faylni tiklash imkoniyatini topa olmaganman. Ya'ni agarda kimdir mana shu fayl yo'qotib qo'ysa, uni tiklash imkoniyati ham bo'lishi kerak, men shu imkoniyatni qidirib topa olmaganman. Bunaqa imkoniyat bo'lmasligi kerak. Bunaqa imkoniyat bo'lmasligi ham juda to'g'ri. Chunki elektron raqamli imzo kalitlari bir juft kalitdan iborat bo'ladi. Elektron raqamli imzoni ochiq kaliti va yopiq kaliti. Yopiq kaliti barcha o'sha shifrlash, deshifrlash ishlarini amalga oshiradi. Ochiq kaliti foydalanuvchi to'g'risidagi ma'lumotlarga ega bo'ladi. Bu to'g'risida bu texnologiyani ishlashi bo'yicha katta mavzu bemalol alohida suhbatlashishimiz mumkin. O'sha PFX zararlanishi, yo'qolib qolishi bu hammasi to'g'ri texnologik yondashuv asosida joriy qilingan. Yaqinda qo'shnimiz chet elda yashashardi, ketdi, ko'chib ketdi va shu chet elda turib masofaviy nafaqaga chiqib oldi. Bu ham demak o'sha aynan o'sha sizlar aytayotgan imkoniyatlarni bir yo'nalishimi, bir bo'lagimi? Mana boshida boya ta'kidlab o'tildi, o'sha O'zbekiston Respublikasining konsullik muassasalari va vakolatxonalari davlat xizmatlari ko'rsatiladi deb, lekin asosiy faktorga e'tibor berilmadi. MyGov'dan, yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan qayerda turishingizdan qat'iy nazar internetga agar sizda imkoniyat bo'lsa foydalanishingiz mumkin. Nomatdagi to'g'risini aytaman, biz hayratlandik-da, ya'ni bu yerda yurganlar sarson, lekin o'sha yerda turib qisqa vaqt ichida nafaqaga chiqdi va o'zini farzandiga dalolatnomami, ya'ni davernis, ishonchnoma berdi. Ishonchnoma bergandan keyin borib kartasini oldi. Endi mazaqa farzandlari o'sha kartadagi pulni ishlatib o'tiribdi. Ana bo'lmasa bo'lar ekan. Yaxshi, yaxshi. Endi biz yoshlarga murojaat qilmoqchimiz. Savollaringiz bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin. Faqat kunduzi qachon uylanadi deb so'ramanglar. Mavzu doirasida iltimos, marhamat. Men talabaman va mening savolim xemis tizimi haqida. Respublikamizda ko'plab universitetlarda bu tizimdan foydalanilandi, baholanishdi. Uni eng yaxshi tomoni bu uning bepulligi, lekin yaxshi emas tomonlari ham bor. Ko'plab ishlamasdan qotib qoladigan paytlari bo'ladi. Mani dugonam darsga bir oy davomida borgan, ximiya tizimi yaxshi ishlamaganligi uchun davomatga u ustoz uni yaxshi tanimagani uchun, hali yangi bo'lgani uchun kelmagan deb minus qo'ygandi va bu MB tushishiga sabab bo'ldi. O'zimda bo'lgan muammo esa karantin paytida dars
to'g'ri kelib qoldi, onlayn bo'ldi va men o'zimni yakuniy ishimni joylashtira olmadim va menga baho qo'yilmadi. Yozda qaytadan o'qidim. Bu adolatdanmi? Pul to'lab o'qidim va bu faqat menda emas, juda ham ko'plab talabalarning muammosi deb o'ylayman. Modellashtirishimiz kerak. Pul to'lab deganingiz bu o'sha qayta topshirganingiz uchun qo'shimcha to'laganingiz. Marhamat, javobni eshitamiz. Xo'p. Birinchi savol bo'yicha, davomat bo'yicha o'zingiz ham aytib o'tdingiz, o'qituvchini yaxshi tanimasligi. O'quvchini yaxshi tanimagani. Ikki tomon. Bu yerda bitta narsa kelib chiqadi. Elektron hukumatda, raqamli hukumatda barcha joylarda inson faktori bor. Inson faktorini yo'q qilmaganimizcha bunaqa holatlar uchrayveradi. Bunga yechim sifatida biz hozir taklif qilamiz, har bitta sinf xonasiga kirayotganda biometrik identifikatsiyalash. Zo'r bo'lardi. Xususiy bog'chalarda shu narsa yo'lga qo'yilgan, har bitta kelgan bola xususiy bog'chada biometrik identifikatsiyadan o'tib kiradi. Demak, endi B klassdagi barzanga A klassga kirib bemol qatga kirganini ko'ra olamiz va darsga kirganini ko'ra olamiz. Ish bilan birgalikda kirib chiqishda Face ID hali ham ba'zi bir joylarda yaxshi ishga tushirilmagan. Masalan, men o'zim o'tayotganimda umuman boshqa kishini rasmi chiqadi. Bitta maslahat bermoqchi edim. Tanismi odammi ish qilib? Yo'q, tanimayman. Taqdirdir. Endi bu yakuniy imtihondan qolib ketganingiz, qaysi sizdan pullar yutqizsangiz ham tajriba bo'libdi, lekin bu yoqqa bitta narsani bilish kerak. Tizimlarda foydalanuvchilar soni oshayapti. Hozir bilasizlar, O'zbekiston talabalar soni ham 1 million atrofida. Bu degani, siz masalan biror marta avtobusdan qolib ketganmisiz? Xuddi shunaqa holatda bu yerda ham tizimda siz yuklayotgan paytda siz bilan biror marta 2000 ta, 3000 ta odam harakat qilayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, GAIda ham shtraf kelganda shunaqa sistemasi bor. SMS keladi-ku. Shtraf kelsa va ularning ham muammosi bor. Masalan, mana shu tizim ishlamay ham qoladi. Bir xilda shtraf kelganini bilmay qolamiz va masalan uchib ketayotgan paytda siz shtrafingiz bor ekan, uchib ketmaysiz deb qolish mumkin. Agarda imkoniyat bor bo'lsa, zo'r bo'lardiki, SMS ogohlantirish yoqilsa-da, masalan, har hafta yoki har oy umumiy qanaqadir studentni, talabani natijalar chiqib kelsa-da, qaysidir natijalar kutmaganda qanaqadir noto'g'ri chiqsa, darrov tizimga kirib nima bo'layotganini tekshirib, muammo bo'lsa hal qilib tashlasa bo'lishi mumkin. Yaxshi taklif. Bo'yicha oliy ta'lim vazirligi bilan ishlasak bo'lardi. Asosiy muammo o'sha telefon raqam talabaniki ekanligini bilishimiz kerak. Chunki boshqa odamga qaysi fanlardan uchalayapti, qaysidan yiqilayapti, yuborish noto'g'ri. O'z umuman olganda biz zamon o'zgarayotganiga rostdan ham e'tiborli ham bo'lishimiz kerak va albatta mana bu onlaynga o'tgan, elektron tarzga o'tgan xizmatlardan foydalaninglik. Borib yurish shart emas. Vaqtingiz ham ketadi, yo'l kira ketadi, ekologiyaga ham zarar, benzin yoqasiz-da. Bemalol qaydan qulayku, uydan turib o'sha hamma ishlarni hal qilsa bo'ladi deb o'ylayman. Menimcha bugun mana ko'rsatuvimizdan maqsad ham o'zi shu edi. Mana eng muhim tomoni ayollarga murojaat qilmoqchiman. O'zimiz misolimizda ko'pincha dangasalik qilamiz, e'tiborsiz bo'lamiz va erinamiz qaysidir ma'noda. Lekin biz diqqat qilsak, ozgina harakat qilsak, ozgina o'qisak, izlansak mana ilovalar qilingan tayyor. Tayyor qanaqa foydalanish bo'yicha o'zi yo'riqnomalar berilgan. Ha, va albatta izohlarni yozib qolinglar. Bizni Mahmadali qo'yamizmi yo rostdan bo'ladigan gaplarni gapiramiz. Ha. Keyin ko'rsatib ko'rsingiz, xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Qalay, qanaqa ekan? Nice. Yaxshi. Bu televideniyaga ham kelish kerak endi, bu yerdan chiqib, bu yerdan YouTube'da qildi, Instagram'da qildi. Yo'langi qiziq bo'ldi. Lekin hamma ko'rishi kerak. Ko'rsatuvimizga yoqdimi, qanaqa ekan? Tabiiy. Tabiiy. Boshqa ko'rsatuvlarga qaragan tabiiyroq va masalan, savollarni qo'rqmasdan olib chiqyapsizlar va odamlar ko'rib turman mana yangi tomoshabinlar kelgan. Ular yangi narsani bilyapti, bilgandan keyin savol berishyapti. Ya'ni qanaqadir yangi narsani tushuntirib beryapsizlar, shunisi yaxshi. Asosiysi shu. Va eng asosiysi, bizani sharmanda qilish uchun, hype uchun chaqirilmagan, просто давайте muhokama qilamiz. Televideniyada chaqirib, siz ham sizdan foydalanishadi. Misol uchun bloger foydalanmadik-ku sizlardan lekin. Qashiq qilmadinglar demoqchi. Ha, shunaqa qilmadinglar. Ha, men o'zim ham parodiyalar qilardim shularga. Shuni boya gaplashdik. Parodiya qilib o'zim keldim endi. Chotka, rahmat kelganingiz. Bolalar, rahmat kelganingiz uchun juda ham chiroyli o'tib ko'rsatuvimiz.